Lekin bolalar yaxshimisizlar, suvmisizlar, sizlar bilan Nodirbek do'stlar. Bolalar, bugungi videomiz sizlar bilan obunachilar bilan bir challenge bo'ladi. Do'stlar, obuna bo'lib, like bosinglar, obunachilar bilan bir challenge o'ynayapmiz. Telegram kanalga qo'shinglar, sizlar bilan ham o'ynayman bolalar. Yaxshi, har doimgidek. Obuna bo'lib, like bosinglar, biz birga bo'lishimizga ozroq qolgan do'stlar. Internet ishlamayapti, nima qilamiz jigarlar? Oh, bu dahshat qo'tyapti internetim. Qotma internet. Yaxshi. To'pni olishimiz kerak. Yaxshi. Bellingham hali xato pas bo'ldi. Ya, xato, xato, xato. Lekin xatoni to'g'rilash mumkin emas edi. Hozir to'pni oldirib qo'ydim yo'qshoydan. Yaxshi, darvozabon chiqib kelyapti 2 marta. Internetim qotyapti bolalar. Yaxshi. Yana qotyapti-da. Voy bila. Buni qaranglar, dahshat qotyapti hujum chiqqan paytim. Hozir gol bo'ldi. Bilmay qoldimda. Nima qildi? Qo'lim sal qoldi lekin. Yaxshi. Yaxshi. Voy, darvoza to'sindan qaytgan alam qilyapti-da. Yana internetim ishlamayapti, birga bir chiqib ketdi. Gol. Afsuski, shu Holandning vaziyati alam qilyapti, lekin hechqisi yo'q. Mayliga boshlasa ekan tez-tez obunachiman agar to'xtab qoldi. Yaxshi. Internetim qotyapti-da, bo'lmasa men urardim bitta gol, kamida bitta. Qaranglar qotishini. Buni qaranglar, tepada qotyapti. Tepaman deganda qotib qolyapti-da. Mayli, hechqisi yo'q. Tepaman deganda qotib qolyapti. Enzo Fernandes emasda menga. Umuman, Rivaldo deganim. Umuman o'ynolmayapti Rivaldo. Yaxshi. Tutmay qoldi, Vissa degani olib qo'ydi. Kim edi bu? Yana internetim qotyapti. Internet qotma, qotma internet. Internet qotma. Darvozabon bilan save. Yana juda internetim sustda men. Pasim o'tmay qoldi, afsuski. Burchak to'pi. Gol do'stlar. Fantastik o'yin. Hakimidan shedevr gol do'stlar. Sariq kartochka oldi. Burchakdan taktika bo'ldi. Biz avval sizlar bilan penalti ishlaymiz. Penalti, penalti do'stlar, qaranglar penalti. Ibi. Hechqisi yo'q. Baribir yutishga harakat qilaman. Uy, chiqib ketdi Hakimidan xato, lekin Hakimi shedevr gol, dahshat urib qo'ydi hozir. Lekin men internetim qotyapti, agar yutqazib qo'ysam. Eh, bular xato. Internet qotma. Uy, ozroq qoldi Alvarez. Yutaman, menimcha. Ko'p ehtimol. Shefin. Yaxshi, aldayapti Barkolya. Barkolyaning zarbasi. Comeback уже do'stlar, internetim qotsa ham уже comeback qildim. Yaxshi. Do'st, 2 kun DLS o'ynaganim yo'q, shuning uchun ancha qo'lim chiqib ketgan. Shedevr gol do'stlar, hisob 3-1. Nimalar qilib tashlayapman. Voy billa, do'stlar, obuna bo'lib like bosib qo'ymasanglar bo'lmaydi, bu golni tomosha qilaman degandim. Mayli. Bitta yana uramanmi deyman, ne? Pas. Pas berdi. Holandning zarbasi. Afsuski noaniq. Do'stlar, o'yinim ko'rdinglar. Qanaqa comeback qildim. Do'stlar, obuna like bosinglar, internetim ishlamay qoldi. Do'stlar, obuna bo'lib like bosib qo'yinglar, bu o'yinni yutdim mana. Hisob 3-1, oxirgi daqiqalar super comeback. Obuna like bosinglar, bir ikki gol qilgan. Hammanglarga rahmat do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.